Assalomu alaykum, hurmatli Xorazm Xiva kanalining obunachilari. Bugun yana sizlarga taxta, стропил, ag'ochlar narxini tanishtirib o'tish uchun Xorazm Xiva taxta bozoridamiz. Bir yandan narxlarni tanishtirib o'taveramiz. Video yoqsa, birdan like bosib qo'yasizlar. Qanasa, biza boshladik. Assalomu alaykum, og'a. Assalomu alaykum. Bu yerda biz sotadi vaziyatni bir qator aytib bersangiz endi. Bizda satiladi o yerden iki daraklar var. Xo'p, daraklar. Necha so'mman bular? Bularni 80'dan qo'yibmiz abi. 80 dan hammasi o'zingizga bir xilmi? 4,5 metr, 5 metr. 4,5 5 aralik chiqaradi. Bir de ama iş bo'lsa, cho'na ağaçlarını yarıp patika, taxtalar. Xo'p, buncha so'm deysiz? Yo, ishda ishlash kerakmi? İşe de işleriz. Ha, Böyle işlerden yarıp taxta çıkarırız. Ha, bo'ldi, tushundik. Necha so'mman buni? Metre neydi bu? Gelişi nedir? Metrine gelishiladi. 5 ming so'm, 10 ming so'm, iriroq bo'lsa 15 ming so'm, albatta gelişmez. 15 ming so'm. Ama Xo'p. Gelişliğe kaldı. Xo'p, yana bu stanok ham siznikimi? Ama bunda reyki yarıp beramiz. Ha, o'zingiz yorib berasiz bundan. Ama taxta kesiladi. Xo'p, buni necha so'm? Bu ham metrinami? Endi gelişiladi bu. Bu ham gelishiladi, xo'p. Xo'p, bunda nomerlari qiziq bo'lsa, telefonlashaverasizlar. Biza davom etamiz. Bo'ldimi, aka, boshqa aytingiz yo'qmi? Kaboyna satiladi. Bo'ldi, yaxshi. Kimga qiziq bo'lsa, bunda telefon nomerlar, telefonlashaverasizlar, biza davom etamiz. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Bir yandan ketamiz endi. Ayting bilan, ag'a. Bular 4 metrlik стропил. 4 metrlik стропил, xo'p. 12'ye 4, eni 12, kalını 4. Xo'p, 12 ga 4. Necha so'm? 70 ming so'mdan beramiz. 70 ming so'mman Kelishadi onu bayağı keladi. kelishiladi. Bonuslar yo'qmi buni? Bonuslar kesarak beramiz. Bo'ldi, kelsangizlar, bonuslari bilan aytib berasiz. Доставка etib beramiz. Ko'proq olsangizlar, доставка si mut bo'ladi. Xo'p, yana nima bo'ladi yana? Bular yana pol taxtamiz bor, 4 metrlik. Pol taxtalar. 14 2,5lik. 14 ta 2,5 ang. 55 ming so'mdan bitadi. 55 ming so'mman bitarimi yo kelishilami? Bitar 55. Bitari 55. Pascal va pechatli. Bu pachkasi bilan turibdi, 3 pachka bor bu yerda. Yana ham bor bu. Tamam. Tamam, kamidi, xudo xohlasa. Bo'ldi. Mana ham bonusi bor. Bor bonus. Bonusi bor, bo'ldi. Ketdik yana izi. Yana nima ular bor? 15'e 5'liklerimiz bor, 6 metrlik. 6 metrlik 15'e 5. Xo'p, bular necha so'mman? Bular bitari 190 ming so'm. 190 ming so'm, buni ham assortimenti ko'p, pachkasi. 4 paskasi pechatli. Xo'p, bu ham kelishlarmi yo bitarini aytdingizmi? Bitari 190. Bitari 190. Ko'proq olsa kelishib beramiz, kelaversin. Ko'proq olsangizlar, kelishib beradilar. Bu yerda xullas hammasina bonus bor. Bonus. Ko'proq olsalar, доставка si mut bo'ladi. Доставка si tamam, ko'proq olsa. Bo'ldi, isa. Yani доставка etib beramiz. Bo'ldi, xo'p, yana navlar. Yana navlar ko'rsatamiz. 25'likimiz bor yana. Bumi? 16 metrlik. 20 5 6 metrlik. Buncha so'm? 250 ming so'mdan beramiz. 250 ming so'm bitari. Bitari 250 ming so'm, ha. Xo'p, yana ne? Reka. Стропил larimiz bor. Стропил. 11'e 4'lik. 11 4lik стропил. 6 metr. 6 metrlik necha so'mman? 105 ming so'm kelishadi, ama bor keladi. 105 ming so'm, ozgina kelishib beradilar. Xo'p. Assortimentimiz ko'p. Assortiment rostdan ko'p ekan. Ko'rib tursa, o'shada hammasi shularnikini. Ha. Ha. Kelaverasiz. Reka, unday narsalar bunda. Bunda reka. Xo'p. Ayting bularni ham. 6 metrlik rekamiz. 6 metrlik reka. 5,5 ming so'm. 5,5 ming so'm. Xo'p. Ochilmagan hali. Açılmagan. Bunda chiqqan bor, ko'rib olaverasiz yana. Muammoni. Aha. Assortiment ko'p. Ko'p. Bu yana 4,5 ming so'm har xilisi bor. Ha, variantlar bor. Variant ko'p. Ha, variant ko'p. Bemalol kelaverasiz. Ichki reka kerak bo'lsa, ichki стропил taxta kerak bo'lsa, kelaverasiz. Yana navlarimiz bor. Hamma assortiment ko'p. Assortiment ko'p. Vazimiz ko'p. Ha. Ko'rib chiqsak, hozir video dum uzayib ketadi. Yana ishora kelaverasiz. Bir telefon nomeri aytib bering siz. 91'lik 91 dan 866 866 61 11. 61 11. Adınız kim edi? Şahımardan. Shoh Mardon, bo'ldi. Описание da Telegram kanalingiz bor edi? Tamam. Описание da Telegram kanalini отметить etamiz. Instagram ham borki, Instagram отметить etib qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa, o'tib ko'raverasiz, yana ishora kelaverasiz. Xorazm Xiva taxta bozor.